Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun shponka olchadan varena tayyorlaymiz. Olchalarimizni yuvib tozalab idishimizga solib oldim. Lekin danagidan ajratmadim. Bugungi tayyorlanadigan varenamiz danagi bilan bo'ladi. Shakarlarimizni asta-sekinlik bilan atrof chetlari bilan solib, olchalarning ustidan bostirib qo'yamiz. Kechqurun tayyorlaganim uchun strich tortib ertalabga qoldirdim. Ertalabgacha olchalar o'zidan sok chiqarib, shakar bilan ancha erib maromiga kelib qoladi. 3 kilo olcha uchun 2 kilo 700 shakar soldim. Shunda har 1 kilogramm olcha uchun 900 grammdan shakar to'g'ri keladi. Endi buni qaynatishga tayyorlaymiz. Ertalab bo'ldi. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Temir lopatka yoki bo'lmasa kapkir ishlatmang. Gelli yoki bo'lmasam taxtali lopatka ishlating. Shunda olchalar ezilmasdan, danagidan ajrab ketmasdan butunligicha turadi. Mana yaxshilab teylari bilan aralashtirib qaynatishga tayyorlab olamiz. Olovga qo'yamiz. Gazimizni baland pastligi o'rta miyona bo'lishi kerak. Baland ham emas, past ham emas, o'rtacha bo'lishi kerak. Suv solamiz. 100 gram suv. Suvimizni solishimizdan maqsad shakarlar eriganda kuyib ketmasligi uchun shu suvimiz yordam beradi shakarlarning tezroq erishiga. Mana sekinlik bilan aralashtirib turamiz. Mana ancha erib, shakarlari yumshab qoldi. Mana aralashtirib turamiz. Yana ham erib. Orada bitta ikkita olchani danalari chiqib qolgan ekan, olib tashladim. Qaynab chiqdi. Qaynaganda ko'piklari juda ko'p bo'ladi. Qaynab chiqqandan keyin 10 minut davomida qaynatamiz. Ko'piklarini sekin-sekin o'rtaga yig'ib olib tashlaymiz. Ko'piklarini qoldirmaymiz. Mana oxirgi ko'piklarini yig'ib olib tashlamayman. 10 minut davomida qaynadi. Tegini o'chirib qo'ydim. Ko'piklarini yig'ib mana tozalab olamiz. Endi buni sovutishga qo'yamiz. Kun salqin bo'lgani uchun 2-2,5 soat, 3 soat davomida sovidi. Keyin buni mana ikkinchi marta qaynatishga qo'ydim. Tinib 2-3 soat davomida tinib ancha quyuqlashib qoldi. Mana bu ikkinchi qaynashi. Qaynab chiqdi. Mana yana ko'piklari bor. Ko'piklarini yana sekin o'rtaga yig'ib tozalab olamiz. 10 minut davomida qaynaydi, qaynab chiqqandan keyin. Shunaqa qilib 3 marta bu varenamizni 10 minutdan sovutib qaynatib olamiz. Mana ko'piklarini olib yana ikkinchi marta buni sovutishga qo'yamiz. Mana ancha quyuqlashib qoldi. Sovidi. Bu 3-marta qaynatishga qo'yishim. Ancha quyilib qoldi. Qaynab chiqdi. Birinchi, ikkinchiga nisbatan qaynovlarida ko'piklari kamroq chiqdi. Mana buni ham ko'piklarini tozalab olamiz. Quyuq suyuqliklari ancha quyilib, mana olchalar pishib, varenamiz yetilib qoldi. Buni ham ko'piklarini o'rtaga yig'ib olamiz. Varenamiz tayyor bo'ldi. Tegini o'chirib qo'ydim. Endi bonkalarga solamiz. Bonkalarni sterilizatsiya qilib, krishkalarini qaynatib tayyorlab olganman. Endi bonkalarga joylashtiramiz. Tayyorlagan mahsulotimdan 400 grammlik bonkadan 8 ta chiqdi. Yana bitta piyolada qoldi. Quyuq suyuqliklari maromida. Hozir issiq. Sal sovsa yana ham quyuqlashadi. Yoqqan bo'lsa tayyorlab ko'ring. Savollaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring. Osh bo'lsin.